xotinni, bolani, soldatni, askarlar tarbiyalasangiz bo'ladi. Hayvonlarni tarbiyalasangiz bo'ladi. Ammo o'zingiz tarbiyalashingiz keyin. Mana uni qaranglar endi. Bu bir ozgina hajviyalik, ozgina bu yerda yumor bor. Boshi to'g'aloqdan bor eli odam emas. Vaqtni teng bo'lsang, tuganbay. Qayg'ini teng tartsang, bilinbay. Baxtli bo'ldingizmi? Zihnalik qilib bekib olmang. Hamma bilan bo'lishing xursandchiligingizni. Qayg'u kelganda ham o'sha odamning qayg'usini teng bo'lishsanglar, bilinmay qoladi. U odamning boshidagi musibatlar bilinmay qoladi. Endi mana qarang. Mumkinchilikdir, barina keladi. Imkoniyat hammaga keladi. Biroq ko'pchiligi og'a yo'liqqanini sezmaydi qoladi. Bilmay qolasiz. Shunaqa imkoniyatlar keladi, bilmay qolasiz. Ammo biling, keladi mana bu. Hammaga keladi. Faqat buni ko'p odam bilmay qoladi. Dunyo tuzli suv. Mana e'tibor beringlar hozirda. Bu hayot achchiq suv, tuzli suv. Namak suvda tuzli suv. Qarang, dunyo tuzli suv siyapti. İçken sayin suv satadi. Maşallah. Tuzli suvni ichib chaqataveradi. Dunyo shunaqa, dunyo topgan sayin u seni dunyo top deydi. Jamoatda boshi bo'lguncha yaxshilikdan oyog'i bo'l. Bir yomon ishni boshida turgandan ko'ra yaxshi ish etagida bo'lsa ham tur deyapti. Yomonligini boshi sen bo'lma, fitnani boshi sen bo'lma. Mon qarang endi mana. Erk yo'q yerda, yo'lda yo'q. Erk degani желание. Xohish yo'q joyda yo'l ham yo'q. Xohlamayapti-da, imkoniyatlar bor. Yo'q, mumkin emas, bo'lmaydi. Yo'q, bu xohlamayapti, shuning uchun yo'l chiqmayapti. Agar sen elestata olsang, onda jasayda qolasiz. Agar siz tasavvur qilayotgan bo'lsangiz, demak uni aniq uddalaysiz. Tasavvur qilyapsizmi bir narsani? Siz uni qila olasiz. Endi mana qarang. O'kimda qayg'urmang, mahzun bo'lmang, la tahzan. La tahzan, o'kimda. Allah bir qiyinchilik bersa, ortidan ikki yaxshilik beradi. Sabrli bo'l. Sabrli. Endi mana bu eng ajoyib narsa. Dunyoni bir nechta joylarida, dunyoni eng katta joylarida Ramjon aka. Amerikada, boshqa dunyoda bir nechta tilga tarjima qilingan mana bu so'z. Odamga eng qiyini kun sayin odam bo'luv. Chinni aytmadim.